Captiva 2011-yil 2.4 haqiqiy Malibu'ni motoridan qo'yilgan obunachilar izlab yurdilar o'zlaringga. Mana sizlarga kraskasi salkam toza, 2 dona пятноsi bor ekan xolos. 2011 053 nomerlarda turgan adresi Qo'qonni bo'ydasi turibdi mashina. Mana shunaqa mashinalar ham bo'lsa, olib kelsalaring reklama qilib sotishga yordam beramiz. Bizga olib kelishadi, shunaqa qilib sotib beramiz. Mana shu yerda пятноsi bor ekan, o'zi bilinib turibdi, mana shu yerda пятноsi bor ekan. Mana shu ikkalasini o'ziga nimada tekkanligi uchun bo'lgan ekan. Charmxo balonda mashina. 2.4 motor qo'yilganiga 10 mingga yurgan yo'q ekan motor. Motoriga javob garantiya deyishyapti. O'zi ham mashina o'zi istarasi ham, holati ham bilinib turibdi. O'zi to'p ekan mashina. 240 ming родной пробег da mashina mexanika korobkada ekan. U endi qanaqadir miqdorda periska yuradi. Propan gazlarigacha bor, pakilni propanlargacha qo'yib qo'yishdi. Istarasi zo'r, xudo xohlasa mashinani. Стальной цвет da. General доверенность любой dan muammo yo'q ekan inshaalloh. Kelib dokumentlarni qildirib ketasizlaring bo'ladi. Lyuklargacha ishlab turibdi mashinani. Oldi, orqalar endi hamma yo'g'i but-butun hozir. Ko'rsating, motorlarni ham ochib, sizlar uchun ko'rsataman qadrdonlar. Bunaqalarni qildirib berishar ekan. Hozir tushuntirib qo'ydim. Aka kelguncha birorta odam shunaqa qilib motorlarni yuvib tozalab qo'yamiz. Desa shunaqa qilib kelardi. Xo'p, mana 2.4 haqiqiy Ecotec motordan, Malibu 1D motordan qo'yilgan. Motor qo'yilgandan keyin 10 ming ham yurgan yo'q ekan mashina. Bitta layk, подписка ni bosib ketinglar qadrdonlar. Mana shunaqa mashinalarni biz ham izlaymiz, topamiz sizlar uchun. Oldi orqalari pechat, xudo xohlasa qanotlariga kulich ham tegmagan. Mashina holati вообще zo'r. Mexanika motorga, korobkaga garantiya deyishyapti. Xo'p. Yurishlari yarim takalitga o'tayapti. Egalar raqamlarini har doimgidek hech qanaqangi Telegram kanal, Telegram kanalga tiqilmaydi. Сразу описание ga qo'yib qo'yaman, maza qilib. Ishlashlari ham zo'r ekan. Rushniylar ham ishlayapti ekan. Ataylab oldim. Video olib turganning eng yomoni shuda, shu muzika eshitilib ketmasida YouTube uchun. Holatlari yaxshi. Kelasizlar, ko'rasizlar qadrdonlar, maza qilib olib minishlaringga tayyor mashina ekan. Bosinglar bo'lmasam bitta layk, подписка.